Oylog'imdan qutulaman. Kim aytdi sen oylog'i olasan? Yo'q olishdan qaytardi. Nima bu? Gul? Bu gul. Ne gulligi qoptimi? Qaragin sen 200 ta atir gulni tukani bilan bayda tozalab tashadingmi? Kimga sotaman buni? Odamlarga sotas. Olmayapti hech kim. Kallasi bor-ku. Buni kallasi bor. Sari kallang qattiydi-a? Tupoy. Tupoy. Tur yoqor ko'zimga ko'rma. Tur yoqor ishdan bo'shading. O'tirmay qoldim. Yoqol bunda boshqa ishlamaysan, jonimga tegding. Yoqolim. Bunda erkaklarga ishi yo'q aka. Rahmat singilcha. Uffii, qayga borsam borki ishda haydalib, ishim yurishmayapti, vabshim. Palakatlan nimadir qilgandirsan-da? Hech bir qilgan yo'q. Pastda hech kim ko'rmadimi? Yo'q, hech kim ko'rgan yo'q. Men bor-ku, men shu yerda ish topolmayapman. Rossiyaga ishga ketaman. Rossiyada senga odamlar ko'zi uchib turibdi. Jo'lkiran qayerdan olasan? Jo'lkira sen berib turasan? O'tgan safar ham tashlab beraman dedingdan, bank ishlamayapti, bayram bo'lib qoldi deb allading, qo'y. Endi unday qilmayman. Milliy pay degan programma chiqqan. Senga bor-ku, eng qulay kurslarda men pul uzatmalarni qilaman. Bank ishlamasang, bayram bo'lsang, boshqa bo'lsang, programmadan pul tashlab beraverasan. Uylanga gazga, suvga, xolos kommunal to'lovlarga ham hammasiga telefondan pul tashlasang bo'ladi. Qara, oxirgi marta shuni aytdim. Oxirgi marta deyman. Bada xilib. Tualet gidi. Rahmat, yaxshi qon. O'zi bekor ikkinchi marta telefon bayanoq kirdim-da. Yinasini ko'rsin, samoldan uchib ketdi shuni deb turib. Ha.